Astag'firullah, astag'firullah. Hali zamon o'g'lim kelishi kerak. 5 daqiqa poylab tur, iltimos. O'g'lim. O'g'lim, senmisan? Ha, oyi, menman. Kim bilan gaplashyapsiz? Kim bilan bo'lardi? Mana bu soat bilanda. To'xtagan vaqtini qaragin. Quvvati tugagandir. Dorilaringizni o'z vaqtida ichyapsizmi? Yo'q. Bu dorilarni foydasini ham sezmay qo'ydim. O'g'lim, men bilan biroz o'tir. Oyi, bunaqa qilish yaxshi emas. Dorilarni tartibini buzmaslik kerak. Uni ustiga bularni hammasi falon pulga olingan bo'lsa. Mana bularni ichib oling. O'g'lim, yonimga o'tir. Sen bilan gaplashgim kelyapti. Oyi, shoshib turibman. Ishlarim juda ko'p. Iltimos. Yonimga o'tir. Men bilan biroz gaplash. Oyi, ro'zg'orliklarni stol ustida qoldiryapman. U yerda siz yoqtirgan limonli pirog ham. Undan tashqari... Alo. Dadasi namuncha qolib ketdingiz? Tez-tez bo'ling. O'g'limizni mashg'ulot tugab qoladi. Hozir yetib boraman. Oyi, men ketishim kerak. Akmalni futbol mashg'ulotidan olishimiz kerak. Akmal futbolga boryaptimi? Ha, ancha bo'ldi. Biroz chiniqsin degan. To'g'ri. Chiniqsa ko'p kasal bo'lmaydi. Sen esa kichikligingda judayam tez kasal bo'lib qolarding. Anhor bo'yiga chiqishni va mazza qilib cho'milishni yaxshi ko'rarding. Seni u yerga ko'p ham olib borishga qo'rqardim. Sal narsaga shamollab qolarding. Xudoga shukr. Katta bo'lganingdan keyin hammasi ortda qoldi. Bolaligingda o'rgatgan she'rim yodingdami? Ha, yodimda. O'sha she'rni aytib ber. Oyi, men juda ham shoshib turibman. Rostdan ketishim kerak. Iltimos. Xo'p, aytaman. Aytib bo'lishim zahoti ketaman. Xo'pmi? Halovatsiz nurli xonada chiqillaydi osiqli soat. Nurli yog'du musaffo yo'ldan jim suzadi manzilga. Ey birodar, sening yo'ling ham shunday sokin va musaffodir. Tinmay titrab chiqillar qalbing, chunki unda sirli xavotir. Oyi, men ketdim. Oyi, men ketdim. Oyi. Oyi. Oyijon. Oyi. Oyi. Oyijon. Meni kechiring, oyi. Hammasi esimda. Yomg'ir yog'sa ham meni anhor bo'yiga olib borardingiz. Barcha erkaliklarimni ko'targansiz. Yasagan qum saroylarimni dandaqlari oqayotgan suvdan ko'ra ko'proq yomg'ir suvlari bilan to'lib qolardi. Siz uchun esa bularning bari baxtiyorlik nashidasi edi, oyi. Ketmang. Ketmang, oyijon. Men bilan biroz gaplashing. Siz men uchun o'z vaqtingizni ayamagansiz, oyi. Iltimos qilaman. 5 daqiqa men bilan qoling. O'tinib so'rayman, oyi. Oyijon. Og'riganda yig'lataverar. Bitmaydigan yaram bor mening. Yaxshiyamki yomon dunyoda bir mushtipar onam bor mening.